To'rtta o'g'lim bor edi, deydi. Qiz bolani, deydi, shunaqa ham yaxshi ko'raman, deydi. Xudodan, deydi, yig'lab yurib Xudodan so'radim. Xudo qiz berdi. Yo, jicha nogironlik qiz berdi, deydi. O'smedixon. Gapi yaxshi, tili yaxshi, yeb ichishi yaxshi-yu, bir og'rig'i bor, shu og'rig'i tufaylidan katta bo'lmadi, deydi. 3 yasharligidan tili chiqishni boshladi. O'tirolmaydi, turolmaydi, lekin gapiradi. Shu darajadaki mehrini, man shunday qiz bolani mehrini, dedi domla, shu narsada bildimki, deydi, tishi chiqib qichish yasa, akasi qo'lini nima qilsa tishlaydi, ayasi qo'lini nima qilsa tishlaydi. Dadasi, siz ham qo'lingizni nima qilib ko'ringchi desa, qo'limni qilsam manikini tishlamaydi, deydi. Keyin e'tibor qilibman, deydi, yig'lab turgan bo'lsa ham man kirib borsam yig'idan to'xtaydi, deydi. Tili chiqqanda bildimki, ayasiga aytar ekan, aya, aya, dadamga aytib qo'ymang, mani kasalimmi derkan. Kasalligimni dadam bilmasin a derkan. Nimaga desa, o'ksinib qoladilar, xafa bo'lib qoladilar. A nima deb xafa bo'ladilar desa, mani qizim kasal ekan deb xafa bo'lib qoladilar-da. Hali tuzalaman, aya, hali tuzalaman, aya, ro'molchalarini yuvib beraman, paypoqlarini yuvib beraman. Deydi, xon bo'ldi. 5 yashar bo'lganda, aya, aya, ha, menga ham ovqat qilishni o'rgating, deydi. Ha, o'tirolmaysiz-u, turolmaysiz, yurolmaysiz-ku desa, o'rgatib qo'yavering. Nimaga desa, dadamga shirin ovqat qilib beraman. Og'riq dodoladod qilib turgan bo'lsa ham, ayasiga injiqlik qilayotgan bo'lsa ham, og'rig'ini qattig'idan chidalmay turgan bo'lsa ham, shunday kirsam o'zini soqqa soladi, deydi. 6 yasharida 3 yasharga o'xshab turardi, deydi. Qarang, 6 yasharida 3 yasharga o'xshab turardi. Kirsam gaplashib to'ymas edim shu qizim bilan, deydi. Qarang, to'ymas edim. Og'riq kuchayib ketdi-yu, doktorga olib borsak, reanimatsiyaga olib kirib ketishdi, dedi. Обед larda kiring deyishdi. Kirsam, doktorlar hayron qolyaptiki, baqir chaqir og'riqqa chidalmay turuvdi. Qarang, og'riqqa chidalmay turuvdi. Siz kirishingiz bilan, qarang, tuzalib olganga o'xshaydi. Sizda nima bor desa, dadalik hurmati bor. Mani shunaqa hurmat qiladi bu qizim. Qiynalayotganini derazadan ko'rdim, chekkasidan qarab ko'rdim. Doktorga og'riq qoldiradigan ukol qilib qo'yaveringlar. Qarang, og'riq qoldiradigan ukol qilinglar. Qiynalayotganini ko'ryapsizlar. Og'rimasdan jon taslim qilsin. Men chidalmayapman desam, ukol qilamiz deyishsa, nima qilyapsizlar debdi. Desa, shunaqa og'riq qoldiradigan ukol desa,